bilan o'yinga tayyorgarlik ko'rayotgan paytida mashg'ulotlar jarayonlarini sizga taqdim etdik. Jamoa ancha kuchaytirildi. Ilhom Mo'minjonov Qo'qonga qarshi uchrashuvdan keyin jamoa oldiga kuchli uchlikka kirish maqsadi qo'yilganligi haqida aytib o'tdi. Farg'onadan keyin Paxtakor jamoasi tarkibida faoliyatida yangicha bir davr boshlandi. Kuchli o'yinchilari. Oh, ajoyib kadr. Bu kadrni tagiga yozib qo'yish kerak. Samarqandda Dinamo darvozasiga gol urgan ikkilik deb hojimi ter. Yo'lakchaga chiqib kelishyapti. Jiddiy Kromaliboyev chaq-chaq. Futbol bilan birgalikda Katanist bu uchrashuvni stadiondan kuzatadi. Albatta terma jamoaga nomzod futbolchilar bor ikkala klubda ham. Qabu o'sha mashhur to'qnashuv. Paxtakor Nefchi Qarabağ qarshiligi. Jamoalarni kutib jarayonlar stadionga tashrif buyurgan har ikkala jamoa muxlislari bemalol yuqori darajada o'ynashi mumkin. Yashil rangli libosda Neftchi futbolchilari, Paxtakor esa to'q-ko'k sariq yo'l-yo'l libosda. Qayapti, bu safar yuqoridan ko'tarildi, ikkinchi qavatda kurash, zarba, golmi va hozir do'stlar uchrashuvda. Qardi bu tavakkal edi, endi esa Neftchining hujumi qanotga to'p yetkazib berildi. Ulug'bek Qoshimov to'pni egallab oldi va chap tarafdan jarima maydonchasi tomon boryapti. Yiqildi, qoida buzilmadi. Ism sharifi bilan Neftchi tarkibida bu qaytdan o'sha ro'yxatdan o'tdi. Bu vaqtda keyinroq hozir standart yuqoridan to'p yetkazib berildi. Havoda kurash. Shunday bo'ldi. Standart. Ko'pchilik jarima maydonchasida va darvozabon to'pga chiqishda kichik xato yo'l qo'ygan, lekin vaqti bor. Hozir oradan top jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Zarba! Top darvoza ustida. Kromaliboyev. Unga nisbatan qoida buzildi. Oh! Oh! Hakam kechirdi. Ko'rib chiqishi ham mumkin. Ko'rib chiqishi ham mumkin. Qizil kartochka ham hakamlardan talab etiladigan futbol qonun qoidasi bor. Ko'ramiz. Eh. Qizil kartochka. Mana Abror Ismoilov. Ha, Neftchi 10 kishi bo'lib qoldi. Endi yanada qiyin bu jamoaga. Paxtakor esa sondagi ustunlikdan foydalanishga harakat qiladi. Birinchi urinishda amalga oshirdi. Uchun yana Ikrom Aldiboyev oldinroq oldinga borayotgandi. Unga nisbatan oh. Ha, mana bu joyda Chiranga nisbatan G'ofurov Hojakbarga to'p tashlandi. Hojakbar Alijonovning zarbasi ancha noaniq ketdi. Ulgurdi. Topni maydonda saqlab qoldi, orqaga pas berdi. Hamrobekovga top o'tib ketdi. Aslida manzil boshqa tomon edi, o'tib ketdi unga top. O'yindan tashqari holat yo'q, deyapti hakam. Va Erkinov topni darvozaga yo'llay olmadi. Qo'liga tegdi. Hakam ayroqchasini ko'tarish kerak. Menimcha ofsayd bor, yaqinlashish bo'ladi. Hozir standart yuqoridan top ko'tarildi, himoyachilar qaytardi. Ikromning zarbasi rikoshet futbolchilarni durang bilan olib chiqib ketsa, keyin baribir 10 kishi bo'lib Paxtakorga qarshi qanday o'ynash bo'yicha qaytadan baribir tavsiyalar beriladi. Shunda To'rayev Neftchi sardori sifatida harakat qilyapti. Fikrini o'zgartirdi. Qarorini almashtirdi va qizil kartochka berdi. Ikkinchisi bo'ldi qanotga Paxtakorning hujumi. Alijona pas berdi, Chiran gol urdi, 1-0. Chiran labbay deb javob berdi. Hajiyevni to'xtatib qolgan vaziyat va keyin borib yana chaldi. Qoyil.
uzoq davom etgan hujum ichkariga uzatman, sayfa emas o'yin. U Sardor axir. Erkina pas darvozabon Turayev qutqardi. Oliver Sharkich ham maydonga tushadi. 14-chi raqamda zarba darvozabon Akbar Turayev o'zini beryapti. Hojimat Erkinov katta tezlik namoyish etdi, jarima maydonchasiga kirib bordi, pas berdi. Zarba darvozabon to'pni ushlab oldi. Hozir pas ajoyib edi. 1-1 aldab o'tdi Erkinov. Qutqardi himoyachi. To'p yana Erkinovda va Erkinov hozir. Oyog'iga tegmagan ekan. Tekkan edi butsani tagi bilan. Bir kishilik jonli devor. Qofurov yuqoridan ko'tardi, himoyachi qaytardi. To'p to'lqin hosil qilayotgandi. Mayli qancha vaqt qo'shganligini o'tkazib yubordi-ku, lekin o'yinni so'nggi soniyasigacha hakam qushdagigacha kuzatishda davom etamiz va hozir Mevchida so'nggi imkoniyatlardan biri bo'lishi mumkin, lekin uchrashuv bosh hakami qushdagini chalib o'yinni to'xtatib berdi. Mevchi tomon e'tiroz bildiryapti, so'nggi daqiqalarda ular hujumga otlanayotgandi, hakam esa vaqt bo'lganligini ma'lum qildi. Paxtakor muhim o'yinda